qirg'iziston parlamenti davlat tili to'g'risidagi yangi qonunni qabul qildi qonun qabul qilinishidan ko'p o'tmay rossiya hukumatı tashvish bildirdi ekspertlar va jamoatchilik vakillariga ko'ra yangi qonun qirg'izistondagi boshqa tillar jumladan o'zbek tilidagi matbuotning taqdirini ham savol ostida qoldirishi mumkin qirg'iziston janubida hukumatga qarashli o'zbek tilida chiqadigan o'sh sadosi Jalalobod tongi do'stlik gazetalari intimaq telekanalida esa o'zbek tilidagi tele radio eshitirishlari bor bundan tashqari bir nechta mustaqil gazetalar nashr etiladi mamnuniyatlikida barcha muxlislarimizni ikkinchi musiqali sootlarga ham jorlaymiz salom naмасти dasturi ikki yuz yigirma bir bir yuz olti whatsapp raqamlarida salom va tabriklarni qarshi oladi davlat tili to'g'risidagi yangi qonun qirg'izistonda mavjud bo'lgan o'zbek tilidagi ommaviy axborot vositalari taqdirini savol ostida qoldirmoqda jumladan qonunning yettinchi bobi yigirmanchi moddasida teleradio tashkilotlar o'z ko'rsatuvlari va eshitishlarini davlat va rasmiy ya'ni rus tilida olib borishi belgilangan yettinchi bobning yigirma ikkinchi moddasida esa bosma nashrlar davlat va rasmiy tilda nashr etilishi qayd etilgan endi mana bu qonun qabul qilgan haqida biz o'z sadosi gazetasida berdik mana bu moddaga kelsak bu albatta chuqur o'ylanmagan holatda qilingan bo'lsa kerak deb o'ylaymiz balkim buni respublika miqyosida respublika hukumati prezident apparatidagilar tegishli nimalar ko'rsa kerak deymizda de. chunki qirg'iziston respublikasi konstitutsiyasida har bir millat o'z tilida matbuot nashrlari va erkin so'zlashi degan moddalar bor endi hozir moddani aniq aytib bera olmaymiz mana shu holatlarga ham ushbu qonunni tayyorlaganlar va u qonun ratifikatsiya qilingan bo'lsa kerak mana e'tibor beradi degan umiddaman endi bu to'g'ri emas albatta davlat tili to'g'risidagi qonun prezident huzuridagi davlat til komissiyasi va ministrlar kabineti tomonidan ishlab chiqilgan davlat til komissiyasi raisi qanibek usmonaliyevga qonun prezident tomonidan imzolangach davlat va rasmiy tildan boshqa tildagi ommaviy axborot vositalari faoliyatini to'xtatishga majbur bo'ladimi degan savolni berdik rasmiy bu savolimizni provokatsion deb baholadi t savol алар ошол боюнча эле уланып кете берилет сиз бир аз провокациялык суроону берип атасыз мага сиз биринчи ошол и yo'q ular faoliyatini davom ettiraveradi siz menga biroz provokatsion savol berdingiz bu savol oldidan ok. konstitutsiyaning o'n uchinchi moddasiga e'tibor qaratsangiz bo'lardi unda aniq qilib yozib qo'yilgan qirg'izistonda yashagan etnoslarning tillari himoya qilinadi saqlanadi va rivojlanishiga sharoit yaratib beriladi deb shu moddaga asosan o'zbekcha uyg'urcha va boshqa tillardagi ommaviy axborot vositalari o'z faoliyatini davom ettiraveradi. Ustozlarini Bu ham ettiraveradiishlarini uvontiaver ammo ayrim yuristlar davlat tili to'g'risidagi qonun konstitutsiyaviy qonun bo'lgani uchun sohaga oid qonunlardan ustuvor bo'lishini aytmoqdalar qirg'iziston <laughs> matbuotiga huquqiy yordam ko'rsatish bilan shug'ullanib keladigan bishkekdagi media polisi tashkiloti rahbari ahmad alagushevga ko'ra shundan kelib chiqqan holda davlat tili to'g'risidagi qonunning yigirmanchi va yigirma ikkinchi moddalariga o'zgartirish kiritish zarurati paydo bo'ladi aks holda bu moddalar teleradio va matbuot to'g'risidagi qonun moddalarga zid kelgani ortidan noto'g'ri talqinlarga sabab bo'lishi mumkin данный законопроект был представлен в за прошлом году и мы o'tgan yili qonun loyihasi muhokamaga qo'yilganida biz uni muhokama qilganmiz va bu qonun mukammal emasligiga e'tibor qaratganmiz jumladan qonunning ayrim bandlari sohaga oid qonunlarga zid keladi masalan teleradio qonunida eshittirish va ko'rsatuvlar davlat rasmiy va boshqa tillarda beriladi deb belgilangan davlat tili to'g'risidagi qonunda esa va boshqa tillar degan joyi olib tashlangan menimcha bu loyiha mualliflari yo'l qo'ygan xatodir o'ylaymanki parlament qonunning bu moddalariga tuzatish kiritishga majbur bo'ladi aks holda bu moddalar konstitutsiyaga zid kelmoqda не коррелируется с профильными законодательством parlament raisi nurlanbek shakiyev tarixiy deb atagan mazkur qonun nimasi bilan tarixiy va nega u moskvaning tashvishiga sabab bo'ldi degan savollarga javob qidirib ko'ramiz murungi mizomda ошол мамлекеттик тил менен расмий тилди расмiй tilди bir biriне avvalgi qonunda davlat tili bilan rasmiy tilni bir rasmi ber biriga raqobatlashtiruvchi tushunchalar mavjud edi masalan davlat va munitsipal xizmatchilar davlat tilini yoki rasmiy tilni bilishga majbur deyilgan xuddi shunday talab ish qog'ozlarini yuritishga ham qo'yilgan natijada juda katta disbalans paydo bo'lgan ayrim vazirliklarda masalan energetika vazirligida iqtisodiyot vazirligida davlat tilidagi ish qog'ozlari ulushi olti yetti o'n bir foizni tashkil qilgan olti yetti o'n bir foizdavlat tili to'g'risidagi yangi qonunga avvalgi qonunda mavjud bo'lmagan talablar kiritilgan qirg'iz Kırkız tili qirg'izistonda barcha millatlarni birlashtiruvchi millatlar aro muloqot tili qirg'izistonda yashovchi barcha millatlarning o'z tilini rivojlantirish huquqi hurmat qilinadi va kafolatlanadi hukumat amaldorlari va davlat xizmatchilari deputatlar o'qituvchilar ilmiy xodimlar mulkchilik shaklidan qat'iy nazar barcha tashkilotlar va korxonalar rahbarlari byudjet tashkilotlari xizmatchilari qirg'iz tilini bilishi shart barcha sohalarda ish yuritish qirg'iz tilida olib boriladi xalqaro shartnomalar me'yoriy aktlar va boshqa hujjatlar qirg'iz tilida tuziladi xususiy va davlat tashkilotlari korxonalari shirkatlar geografik nomlar va tovar belgilari firmalarning nomlari faqat qirg'iz tilida bo'lishi shart mazkur qonunning qabul qilinishi moskvaning tashvishiga sabab bo'ldi qonun qabul qilinishidan ikki kun o'tib rossiya tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili mariya zaxarova mana bunday bayonot berdi bu qonun respublikaning qirg'iz tilini bilmagan fuqarolariga ayrim qiyinchiliklarni yaratishi mumkin qonunning qabul qilinishi tituli bo'lmagan millatlarga jumladan bizning vatandoshlarimizning huquqlari vaziyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini qirg'iz hamkasblarimizga bir necha bor eslatganmiz hamkorlarimiz bu qonun rus tilining mavqeini yo'q qilishga qaratilmaganiga bizni ishontirishdi shundan kelib chiqqan holda ittifoqchi sifatida qirg'iziston rahbariyati qirg'iz tilini rivojlantirish bilan bir qatorda rus tilini qo'llab quvvatlashiga uni rivojlantirishga qaratilgan muvozanatli til siyosatini olib borishiga umid qilamiz qonun loyihasi joriy yilning yanvarida ishlab chiqilgan va muhokamaga qo'yilgandi rossiya davlat tilidagi qonun muhokama qilina boshlanganidan beri bu boradagi tashvishlarini bildirib kelayotgan edi o'shlik taniqli advokat husanboy soliyev esa yangi qonunda davlat tilini bilish va davlat tilida ish yuritish talabi xususiy shirkatlarga ham qo'yilayotgani ishbilarmonlar huquqlariga zid kelishi mumkin deb hisoblaydi bu shaxsiy mulk bo'lgandan keyin har bir o'z mulkini o'zi xohlagancha qo'llanilishi mumkinda to'g'rimi bu bundaycha oruscha aytganda право пользования владения распоряжения своим имуществом deydi o'zini mulkini xohlagan tarzda ishlatish mumkin o'sha распоряжения ishlatishiga cheklov qo'yilyapti nafaqat til bu tarafdan ham meni o'yimcha shu qonun buzilib qolyapti davlat til komissiyasi raisi qanibek osmonaliyev moskvaning tashvishlari va huquqshunoslarning e'tirozlarini asossiz deb hisoblaydi e, bu конституциялык жаңы мамлекеттик тилдеги мыйзам bu e, davlat tili to'g'risidagi yangi konstitutsiyaviy qonun markaziy osiyodagina emas dunyo miqyosida ham tolerant va demokratik qonun bo'lmoqda masalan biz qozog'iston o'zbekiston <imitation> tojikiston <imitation> va turkmanistonda bo'lgani kabi faqat bir tilning ustuvorligini qonun bilan mustahkamlab qo'ymadik shu bilan bir qatorda bugungi kunda qirg'iz tilining ayanchli holatini ustuvorlik qilayotgan rasmiy til darajasiga yetkazish eng asosiy maqsadimiz bo'lib turibdi men mana shu maqsadni to'g'ri tushunishingizni xohlayman dalolatimiz